Programmeruz da PHP iş bu dersimizde array'ler bilan işleşte devam etmemiz hem de array'lerde izleş ve tartıblaş amallarını kaytarız amalga oşarışını körüp çıkamız. Bu funksiyalarını amalga oşarışta, bu vazifalarını bacarışta bir neçe turdagi array'ga alakadar funksiyalar bilan tanışıp çıkamız. Demek, letter de normalgen uzgarı uchun array kabul kılıp olganmız hem de uzga muvafık ravishda key value ko'rinishda elementlarni keltirib o'tdik. Aynan ushbu sohada. Letter mask, keling color deb o'zgartirib qo'yamiz buni. R, B, G, Y keylar hamda ularga mos bo'lgan value qiymatlari red, blue, green, yellow ko'rinishda qabul qilib olindi. Aynan ushbu array tarkibidan izlash, ularni tartiblash ishlari qaytar zamonga oshiriladi. Hozir ko'rib chiqamiz. Dastlab in array funksiyasi bilan tanishib chiqamiz. In array funksiyasi bizlarda boolean toifasida bo'ladi. Ya'ni qaytarilayotgan qiymati boolean mantiqiy amal qaytariladi. Bunda biz array tarkibidan biror bir turdagi elementni izlab ko'ramiz va agar aynan ushbu biz izlayotgan element arraydan topiladigan bo'lsa, rost qiymat, aks holda yolg'on qiymat qaytariladi. Buni qabul qilish uchun shart operatorini foydalanishimiz mumkin. Quyidagi tarzda ifodalaymiz. If in array tarkibida olamiz va bu yerdan elementni yozamiz. Masalan, black deymiz va haystackda color'ni beramiz. Ya'ni black deb nom olgan rangni color deb nom olgan array tarkibidan izlashni harakatini qilamiz. Agar topiladigan bo'lsa, ya'ni true bo'ladigan bo'lsa, aynan shu sohada bizga natija qaytarilsin. Found topildi. Else qo'yamiz. Aks holda not found topilmadi ko'rinishida. Natijani ko'rishimiz mumkin. Bizlarda not found, ya'ni topilmadi. Haqiqatdan qarasak, bu yerda black uchraganicha yo'q. Buni o'zgartirib qo'yishimiz mumkin, masalan, green. Izlasak agar mana found, haqiqatdan ham yashil rang aynan ushbu keltirilgan color nomli massivimiz tarkibida uchraydi. In array massiv elementlarini qiymatlardan demak izlab ko'radi, agar mavjud bo'ladigan bo'lsa topiladi. Shunchaki b deb qo'yamiz mana aynan ushbu sohada. Ko'rib turganingizdek not found. Shunga e'tibor qarating, bu yerda keydan emas, hech qanday keydan emas, value'dan, ya'ni element qiymatidan biror bir turdagi elementni izlaydi. In array deb nom olgan funksiyaning vazifasi ham aynan mana shundan iborat. Bizda navbatdagi funksiyamiz array search hisoblanadi. Arraydan izlash vazifasini bajaradi. Bunda array search bizlarga string toifasidagi qiymat qaytaradi. Umuman string emas, key qaytariladi. Ya'ni keltirilgan yoki izlanayotgan deyishimiz mumkin, izlanayotgan element agar arraydan topiladigan bo'lsa, aynan ushbu topilgan elementning demak kaliti qaytariladi, ya'ni key qaytariladi bizda. Buni tekshirib ko'rishimiz mumkin. Mana echo orqali yozamiz va array search deb yozamiz. Endi izlanayotgan elementni yozishimiz mumkin. Deylik yellow va qayerdan izlaymiz? Color deb nom olgan arraydan izlaymiz. Saqlaymiz va natijani ko'ramiz. Bizda y e'lon qilinmoqda. Mana haqiqatdan ham yellow da y bizda k bo'lib turibdi, color bo'lib turibdi. Aynan ushbu color so'z sifatida qaytarilmoqda. Buni tekshirib ko'rishimiz mumkin. Mana red ko'rinishida. Mana topiladigan bo'lsa r qaytarilyapti. Aynan ushbu demak, kalit so'z sifatida. Agar topilmaydigan bo'lsa, mana blackga qaytamiz. Ko'rib turganingizdek, bizga hech qanday natija uzatilmaydi. O'ylaymanki, bu ham barchasi tushunarli. Bizdan navbatdagi demak,
funksiyamiz array reverse hisoblanadi. Buni ham tekshirishimiz mumkin. Array reverse color deb yozib qo'yamiz. Printr orqali color'ni yozamiz. Natijani ekranga uzatamiz. Bizda mana red, blue, green, yellow ko'rinishda odatiy holda e'lon qilinmoqda. Agar buni printr tarkibida to'g'ridan to'g'ri yozadigan bo'lsak, bizda natija o'zgaradi. Ko'rib turganingizdek, tartib teskarisiga o'zgaradi. Aynan ushbu array reverse keltirilgan array elementlarini teskari tartibda chiqarishni vazifasini bajaradi. Red, blue, green, yellow emas, yellow, green, blue, red ko'rinishida natija uzatilmoqda. O'ylaymanki, bu ham tushunarli bo'ldi. Shu o'rinda sort arsortlarni ham ko'rishimiz mumkin. Deylik, sort. Sort bizlarga mana tartiblab chiqarib beradi. Bu yerda bir ko'rinish tus olmoqda. Bu yerda print r orqali emas, quyidagi tarzda ifodalashimiz mumkin buni. Sort color. Echo sort color. Mana bir turibdi. Sort color bo'lgandan so'ng print r orqali alohida color'ni e'lon qilamiz. Va natijani ko'ramiz. Aynan ushbu ko'rinishni mana ko'rishingiz mumkin. Bizlarda keltirilayotgan element qiymatlarini tartiblab chiqarib beryapti mana. Alifboda keltirilgan harflarga muvofiq ravishda tartiblangan B, G, R, Y ko'rinishida. Demak, tartiblangan holatda bizga natija qaytarilmoqda. R sort ham teskari tartiblash hisoblanadi. Buni ham tekshirib ko'rishimiz mumkin. Mana yellow, red, green, blue ko'rinishida. Mana e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, mana ushbu ko'rinish tus olmoqda. Va bizda eng so'nggi funksiyamiz shuffle hisoblanadi. Shuffle funksiyasi ushbu funksiyadan foydalangan vaqtimizda bu keltirilgan array tarkibidagi elementlarini random ko'rinishda tartiblab yuboradi. Masalan, mana ishga tushirdik. Green, red, yellow, blue bo'ldi. Mana har safar sahifani yangilagan vaqtimizda ularning tartibi o'zgargan ko'rinishda e'lon qilinadi. Masala shartiga muvofiq ravishda buni ham tanlab o'tishingiz mumkin. Agar shunday qandaydir bir masala qo'yilgan bo'lishi mumkin, keltirilgan elementlarni random ko'rinishda tartiblan yoki u yoki bu ko'rinishda. Aynan ushbu savollarda mana shuffle orqali ko'rishimiz mumkin. Har sahifani yangilaganimizda elementlar tartibi o'zgarmoqda. Umuman olib qaraydigan bo'lsak, arrayda izlash va tartiblash ishlari aynan mana shu funksiyalar orqali amalga oshiriladi. Bizda hozircha shular. Navbatdagi darslar ketma-ketligida boshqa funksiyalar bilan tanishib chiqamiz.